Mufassirlardan Muhammad Ratib an-Nablusi aytadilarki, vaqt haqida bir nisbiy so'z bor. İnsonlarning so'zi. Vaqt cho'zildi yoki vaqt qisqardi degan nisbiy so'z bor. Aslida vaqt cho'zilmaydi va hech qachon vaqt qisqarmaydi. 1 soatda 60 daqiqa bor, 1 daqiqada 60 soniya bor. Osiyoda ham shu, Afrikada ham shu, Yevropada ham shu. Ularning soat bilan bizning soatdagi daqiqa yoki soniyada hech qanday farq yo'q. To'g'ri, oraligimizda ular 3 soat, biz 2 soat, biri 10 soat, biri 5 soat farq qiladi, lekin bu farq qiladi degani cho'zildi yoki kamaydi degani emas. Lekin inson tasavvurida soatni yoki daqiqni cho'zish yoki qisqarishi bor. Nimaga? Qanday desa, bir inson bemor bo'lib qolsa, kasal bo'lib qolsa, u kasallik ortidan uxlay olmaydi. Oh deb chiqadi. Shu bir soat uxlamasa u bir kunday bo'ladi unga. Chunki tinimsiz dard bilan hayot kechiryapti-da. O'ylaydiki, "Oho", deydi, "men bir kundan beri kasal bo'lib yotibman", deydi. O'zi bir soat dard chekdi. Unga xuddiki bir soat 24 soatdek tuyuladi, xolos. Yoki bo'lmasa, mahbus, qamoqda yotgan inson u uchun 2 yil to'rtta devorning ichida hech kim bilan gaplashmasdan o'tirishlik 20 yildek bo'ladi. Çünkü onun halatıda vakt ötmeyetken deyip olur. Lekin vakt ötü yaptı. İkincisi var, vakt kıskardı deydi. Tasavvur kılın, imtihanga kirdiyiz. 6 ay okudiyiz, 1 yıl okudiyiz, imtihan böyle yaptı, yıllık imtihan. Okutucunuz sizge bir mavzu verdi, 2 saat vakt verdi, şu daftarını toldur, verdi dedi. Endi bir 4 katar, 5 katar yazıp saat izgimi de okarasanız 20 mi 1 saat ötüp etken olur. Siz miyangiz chunki nima yozay, o'ylaysiz, o'qiganingiz, agar o'qigan bo'lsangiz, o'qimagan bo'lsangiz nimani yozay deb o'tirasiz. Yana bir 5-6 qator narsa yozib soatingizga qarasangiz, yana bir soat o'tib ketib, o'qituvchi ogohlantiradi. Bo'linglar, hozir daftaringizni yig'ib olaman deydi. Savol, vaqt o'zgardimi? Yo'q. O'sha 2 soat ko'chadagi ham shu, bunga ham shu. Faqatgina bu shu qadar xayolan o'tirib, daqiqani soatni o'tib ketayotgan bilmaydi. Soatini mundoq qilib pastga qaratib olsa ham o'sha, oldiga qaratib olsa ham o'sha. Hech qanday vaqtda o'zgarish yo'q. Men nima demoqchiman? Demak, musulmon inson bu dunyoga kelganini vaqtinchaligini biladi. Va bilsin, hargiz va hargiz biz vaqtni cho'za olmaymiz, vaqtni qisqartira olmaymiz. O'lim kelsa la yastaxiruna sa'atan va la yastaqdimun. Bir soatga cho'za olmaymiz ham bir soat oldinroq ham o'lalmaymiz. Alloh taolaning aytgan soat daqiqasida huzurga qaytishimiz bor. Ana shu ma'noda biz yuqorida aytganimiz, dunyo bu ekinzor, oxirat uchun bo'lgan ekinzondir.